Ona, sizga loyiqmikanman? Nega hanuz meni siylaysiz? Men deb yurgan yo'lingiz tikandan buncha o'zingizni qiynaysiz. Ona, sizga loyiqmikanman? Nega joningiz qadrin bilmaysiz? Ulg'aydimi noshud ekanman? Siz menda kamchilik ko'rmaysiz. Ona, sizga loyiqmikanman? Qora ishdan qutqarolmadim. Farzandmanmi, qanday odamman? Siz qaradingiz, men qarolmadim. Ona, loyiq emasman sizga. Men notavon, men bir ko'rnamak, hozir ko'z yosh to'lsa-da ko'zga. Bu holingizga bo'lmaydi ko'mak. Ona, loyiq emasman sizga. Kechiring, men omadsiz farzand. Sizdek bo'lmas, bo'lolmas o'zga ona sizdan qiyomat qarzman. Shuni kir mashinada yuvsangiz bo'lmaydimi, ona? Kir mashinada yoqmayapti, kir mashinani kiri. Ha, ertaga kunduz qilsangiz bo'lmasmidi? Suv isitib qo'yuvdim, Orifjon. Kechasi bilan muzlab qoladimi qozonda. Yuyapman. Qaysarsizda.